Xalqimizda mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik degan gap bor. Bu demak hikmat o'zini allaqachon oqlagan va hayot haqiqatiga aylangan. Ammo Samarqand viloyatining Bulung'ur tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro buni anglamadi va demak o'zgalar hisobidan kun ko'rishni istadi. Lekin qonun oldida javob berishiga to'g'ri kelishini balki xayoliga ham keltirmagandir. To'g'ri, gap shundaki, Bulung'urlik fuqaro o'zgalar nomiga chiqarilgan kredit mablag'larini o'zlashtirib kun ko'rishni kasb qilgan. Voqea tafsilotlari sud jarayonidan tayyorlangan navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Lavhada sudlanuvchining ismi shartli o'zgartirilgan. Jonibek oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida amalga oshiriladigan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori asosida aholiga imtiyozli shartlarda beriladigan kredit mablag'lariga ko'z olaytirdi. U Agrofarovon tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatni tashkil qilib, norasmiy ravishda rahbarlik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan. Bankka kredit olish maqsadida kelgan fuqarolarga ta'minotchilik xizmatini taklif qilib, u bilan shartnoma imzolashga ko'ndirgan. Kredit uchun kerak bo'ladigan hujjatlar banka topshirilganda ta'minotni bajarmay mablag'larni o'zlashtirib o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgan. Oz emas, ko'p emas 13 nafar fuqaroning otiga 25 milliondan 10 million so'mgacha bo'lgan mablag'larni bankdan chiqarib, fuqarolarni bank oldida qarzdor qilib qo'ygan. Sud majlisida ba'zi bir fuqarolar hatto kredit chiqqanligidan ham xabari yo'qligini bildirdi. Bank xodimlari qarzdorligini so'ndirish haqida xabarni bergandan keyin nomiga kredit chiqqanini bilgan. Sudda tomonlarning fikrlari, jabrlanuvchilarning talablari, muzokaralar tinglandi va sud O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 9-chi moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil muddati 6 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Shuningdek, sud hukmida 13 nafar fuqaroga yetkazilgan moddiy zararlar qoplanishi ham aks etdi. Tomonlarga hukmdan norozi bo'lishsa, tegishli tartibda murojaat qilish huquqi borligi tushuntirildi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.